Shahrimizda yo'lovchi tashuvchi transport vositalari bilan bog'liq muammoli vaziyatlar afsuski hali hanuz davom etmoqda. Bunga yo'l kira narxining sun'iy o'sib ketganligini, yo'lovchilar o'z manziliga yetib bora olmayotganligini, tirbandlik, tartibsizlik, transport vositalarining qonun doirasida harakat qilmayotganligini misol keltirishimiz mumkin. Yuqorida sanab o'tilgan muammolarni bartaraf etish yuzasidan Olmaliq shahar hokimligida tanqidiy yig'ilish bo'lib o'tdi. Yig'ilishda shahar hokimligi, Toshkent viloyati transporti boshqarmasi, shahar soliq inspeksiyasi, yo'l harakati xavfsizligi bo'limi, monopoliyaga qarshi kurashish viloyat boshqarmasi vakillari hamda aholi tashish bilan shug'ullanuvchi korxona rahbarlari ishtirok etishdi. Tadbir davomida mutasaddilar shahrimizda amalga oshirilgan ishlar, kamchiliklar, shaharda xizmat ko'rsatayotgan avtokorxonalar to'g'risida ma'lumotlar, korxonalar tomonidan soliq stavkalarining buzilishi hamda yo'ldagi tartibsizliklarni muhokama qilishdi. Jumladan shahrimizda 42 ta korxona aholi tashish bilan shug'ullansa, shundan 62 tasi avtobusni, 23 tasi mikroavtobusni, 574 tasi Damasni, 282 tasi yengil avtotransportlarni tashkil etadi. Shuningdek, xavfsiz transport vositasini rivojlantirish maqsadida viloyatimizda, xususan shahrimizda Damas rusumidagi avtoulovda yo'lovchi tashish faoliyatiga bosqichma-bosqich chek qo'yilib, ularning o'rniga mikroavtobuslar qatnovi yo'lga qo'yiladi. Aniq rejaga asosan, joriy yilning 1-sentyabrga qadar shahar 50% avtobus bilan ta'minlanadi. Yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, shahar bo'limi xodimlari tomonidan shu narsalar ma'lum bo'ldiki, joriy yilning 20-yanvar kuniga qadar 17 ta yo'l transporti hodisasi yuz bergan. Shundan 3 nafari voyaga yetmagan shaxslar tomonidan va bir necha hamshaharlarimiz esa spirtli ichimliklar iste'mol qilishi oqibatida avariya holatlari sodir etilgan. Yig'ilishning to'liq tafsilini OKMKTV telekanalining kun yangiliklarining o'zbek va rus tilidagi dasturlaridan so'ng dolzarb mavzu ko'rsatuvida tomosha qiling. Yana bir bor eslatib o'tmoqchimiz. Shahrimizda yo'l kira narxi 1.5 ming so'mni tashkil etadi.